Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz ko'rib turganimdan xursandman. Rahmat, men ham xursandman. Sizni nima muammo yetaklab keldi? Men ko'proq o'sha turmush o'rtog'im bilan ko'p urushadigan bo'lib qoldi oxirgi paytlarda. Boshida unaqa emas edida. Bitta, ikkita, uchta bolali bo'lguncha unaqa bo'lmas ekan. Shu bolalar ko'paygan sari muammolar ham ko'payib borar ekan. Shunaqa muammolar, oilaviy muammolar bo'yicha ko'p qoqilvonmanda hayotda. Aynan nima sababdan tortishuvlar? Boshlanishidan mana shu erimni akasi bu uyda sizlarni qo'ymayman, yashatmayman, mana shunaqa janjallar bo'lib kelardida. Biza katta uchastkaga men kelin bo'lib tushganman, ular kichkina uyga anaqa eski uyda yashaydida. Yangi kelin qo'y ozdan cho'p olmagan bo'ladi-yu. Kim nima desa hop deb. U paytda gol bo'lganman, hop hop deb yurardim. Keyinchalik bolalarim ko'payganda men ham bu ishlarga ulgura olmay qolgan ishlarimdan ayb qidirib yomon ko'rsaturardi-da. Shu paytlarda meni jahlim chiqardi, meni erim bo'libsan, meni yonimga olmaysan. Chunki u har doim akam prav, akam nima desa shu, mana shunaqa bo'lib keldi-da. Keyin bu ishlar kuchayib boraverdi, sudlarga chiqdi, qayta sud bo'ldi. Yomon bo'lib ketyapti-da borgan sari. Sud? Aynan kim bilan? Siz bilan? Erimni shu akasi meni urishgacha keldi-da, uyimizga ichadigan kishilarni olib kirib o'tirganda, men erimga rosa aytardim, ichmasin bo'ldi, anaqa bolalarimizni tarbiyasiga ta'sir qilyapti, bular ko'rib katta bo'ladi, to'g'risi bolalarim kelajagidan xavotirdamanda. Ertaga bular ham mana shunga o'xshab ichib, chakib katta bo'ladigan bo'lib, ko'rib katta bo'lsa ertaga ko'rganini qiladi desam, erim buni tushunmas edi. Men ishdalik paytimda anaqa mana shunaqa bahonalarda men ishdaman, ishda bo'lganim uchun san menga aytishing kerak edi deydi erimga aytgan taqdirimda ham san olib kirmagin u ichadiganlaringni deb aytolmas edida erim akasiga. O'sha o'zim oxiri o'sha kishilarni haydaganimda kelib meni urib ketdida akasi. Bunaqa holat rosa ko'p bo'ldi. Qaynotamni ishlarini qilolmagan paytlarim bo'lgan. O'sha paytda ham adam xizmatlarini qilmayapti. Kelin bo'lib nima qilib yuribdi bu, bo'lmasa shunaqa janjallar bo'lardida. Unga men chidolmay borgan sari erimni yomon ko'rib ketdimda. Chunki erim meni himoya qilmagani uchun o'sha men ham vahshiylashib borardim. O'zimga bilinadida. O'zimni kuchim yetmadi. Agar o'g'il bola bo'lganda kuchim yetardi. Boshqacha yo'llar bilan militsiyaga yozdim, sud tomonlarga o'zimni himoya qilmoqchi bo'ldim. Bunga qaynonam qattiq qarshilik bildirdi-da. Erimga Turkiyadan kelganlardan keyin rosa janjal ko'tarib, xotining unaqa, xotining bunaqa janjal qilaverdilar, qilaverdilar. Erim bilan umuman kelisholmay qoldik-da oxiri. Hozir bitta oilada. Bitta uyda yashaymiz. Boshqa xonalarda yashamaymiz, lekin faqat bitta uyda yashaymiz. Agar men to'g'ri tushungan bo'lsam, hozir umuman kelin bo'lib tushgan joyingiz qaynota-qaynotalik, qaynaka, turmush o'rtoq sizlar shuncha shunaqa katta oilaga tushgansizlar. Hozirda aynan bir uyda yashaymizu, lekin munosabat qaynonam majburlagan erimga san meni norozi bo'lib qo'yasan, agar ona rozi bo'lsin desang oxirgi gapini aytasan, xotining talog'ini berasan deganlarda turmush o'rtog'im oxirgi gapimni aytganlar. Bitta oila bo'lib yashamayapmiz, bitta uyda yashaymiz, lekin chunki meni boshqa boradigan joyim yo'qda, to'rtta bolam bilan hech qayerga sig'maymanku. Hozir qizim 5.5 yosh bo'lsa, 10 yildan keyin o'sha katta bo'lib qoladida. Qiz bola tez katta bo'ladi-yu. Otasi bilan onasi nima bunaqa bo'lib, mana bunaqa bo'lib ajrashib ketgan ekan degan gap yomonda o'zbekchiligimizda. To'g'ri, siz bir tomonini o'ylayapsiz, ammo ikkinchi tomoni bor. Umuman olganda, mana bunday hozir sizdagi muhit nosog'lom muhit hisoblanadi. Mana shunday nosog'lom muhitda katta bo'lgan farzandlar sizningcha qanday ruhiyat bilan, qanday ichki dunyo bilan katta bo'lishadi? Albatta ularda jarohat, ularda kerak bo'lsa umuman erkak zotiga nisbatan nafrat, ayol zotiga nisbatan nafrat, umuman dunyoga nisbatan nafrati bilan katta bo'ladi.
Ani endi siz o'ylaysizki, ajrashmasdan turib, mana shunday muhit uni qutqarib qoladi yoki mana shu oddiy ikki og'iz ota-onasi ajrashib ketgan ekan degan gapdan qutqarib qolish uchun siz uni nosog'lom muhitga katta qilishga tayyor bo'lib qolyapsiz. Umuman olganda vaziyatlar sizda ozgina chigalroq. Nima uchun? Albatta bu sizning mavzuingizni bir din ulamolari bilan ochiq suhbat qilib, ochiq muloqot qilib gaplashib olgan ma'qul. Chunki bo'lar ish bo'lingan, qalamlar bitilgan deyiladi. Umuman peshonamizda nima yozilgan bo'lsa, albatta uni ko'rmasdan ilojimiz yo'q. Demakki, sizda mana shu yergacha mana shunday yo'llarni bosib o'tishingiz kerakligi nima uchundir? Va albatta bizning hayotimizdagi muammo, har qanaqa muammo bizga bu signal aslida. Balki mana shu oxirgi bir nuqtaga yetib kelguningizgacha ungacha necha marotaba sizga signallar jo'natilgan, ya'ni nimandir to'g'irlash kerakligi haqida. Har bir hayotiy kichik muammolarimiz bizga nimandir to'g'irla. O'zingni isloq qil. Fikrlaringni, tushunchalaringni chiroyli tartibga keltir degan bir signallar bo'ladi. Odatda biz bu signallarga unchalik ham e'tibor bermaymiz va borgan sari vaziyatlarimizga tashqi muhitni to'g'irlashga harakat qilamiz, vaziyatlar bilan kurashishga harakat qilamiz va shuni oqibatida vaziyat bilan kurashish, lekin oxir mana bunaqangi chigal vaziyatga kirib qolganimizni hatto o'zimiz ham sezmay qolamiz. Shuning uchun sizga hozir nima deya olaman? Bunday nosog'lom muhitda uzoq ham o'zingizni sog'lig'ingiz, ham farzandlaringizni kelajagi qiyin holatda qolgan bir vaziyatda imkon qadar boshqacharoq yechim izlashga to'g'ri keladi. Umuman olganda sizdan so'rayman, turmush o'rtog'ingizga o'zingiz ko'ngil berib oila qurganmisizlar? Turmush o'rtog'imga to'ydan oldin bo'lmagan, to'ydan keyin bo'lgan. Ya'ni shu ko'ngil berib to'ydan oldin unaqa ko'nglim bo'lmagan. O'zingiz keling, qisqacha o'zingizni qizlik oilangiz haqida ozgina gapirib bering. Sababi umuman turmushdan keyingi holatlar, umuman turmushdan keyingi vaziyatlar, muammolar bu asli bizning qizlik davrimizdagi ichki dunyoimizdagi muammolarning davomi deyiladi-da. Ya'ni mana shu hozir sizdagi bo'layotgan muammolar aslida turmushdan keyin paydo bo'lib qolmagan, buni o'ylamang. Bu narsa albatta insonning ichki dunyosida qizlik davrida shakllanib boradi. Va mana shu o'y-xayollar ichki dunyoning natijasini siz yashab o'tdingiz. Shuning uchun men sizdan o'z qizlik oilangiz haqida ozgina ma'lumot berishingizni so'rardim. Adamlar borlar, buvimlarning qo'llarida katta bo'lganman. Shu 8-yilligimda katta qiz bo'lib qolgan edim. Shu onamni vafot etganlar, adamlar o'sha ham ona bo'lganlar, ham ota bo'lganlar, buvim rahmatli ham shartak xotin bo'lganlar deytgan, u o'tqizadigan, lekin ushagan joyini tutadigan. Yaxshi tarbiya berishgan, halol yedirib ichirganlar. Oyizlar vafot etganlar. Necha yoshingizda? Necha yoshim? 8-inchi sinfda necha yosh bo'lardi? 8-inchi sinfligingizda. 8-inchi sinfda. Umuman oilada umuman munosabatlar qanday bo'lgan? Mana buvingiz bilan, dadangiz bilan munosabatlar qanday bo'lgan? Buvim bilan ish qilsam ham misol uchun ish qilmaydi deb ko'p urishardilar. Lekin nima bitta xotin kishi qiladigan ish mani boshimga tushib qolganda o'sha paytda qilardim, lekin kuchim yetgancha. Nechta farzandsiz oilada? To'rtta. Opacham, akam, men, kim? Dadangizlar bilan? Dadamlar bilan, shu adamlar. Munosabat qanday bo'lgan? Yaxshi bo'lgan. Agar umuman qizlik oilangizni mana shunday orqaga qaytargan bo'lganimizda, mana shunday imkoniyat berildi deylik.
Ve bu imkoniyatda ailesini, özünüzün kızlık ailesini nimasindir o'zgartirish imkoniyati berilganda siz mana shu o'zingiz oilangizni nimani o'zgartirgan bo'lardingiz? O'ylab ko'rmagan ekanman. Mana hozir o'ylab ko'ring. İçimde turibdi, lekin ustimga chiqara olmayapman de. O'zim ichimda o'ylab ko'rdim, mayli uni qo'y qolaman. Adingizlar, dadingizlar, mana shu sizning turmush o'rtog'ingizga o'xshash jihatlar bormi? Yo'q, umuman. Chunki adamlar beş mahal namozlar o'qiydigan, taqvodor, iymonli odam bo'lganlar-da, keyin men birdan onu ichadigan, chekadigan shunaqa oilaga tushib qolganman. İmanım ham suslashganda, o'sha u xonadonga borganimda shunaqa bo'lgan. Demek turmushga chiqqanizdan keyin sizda birinchi afsuslanish ham bo'lgan. Pul tomonlama ko'p qiyinchiliklar bo'lgan. Hammaylar peshonamga yozilgan shu ekanda, u pulni topladigan narsa oddiy qarab o'tib ketardim. Chunki u yo uyimda unaqa narsa, hech qanaqa siqilishlar bo'lmaganda. Ja unaqa boy, uchi xonadonning qizi emasman, lekin puldan siqilmaganman hech qachon. Men boshqa turmush o'rtog'im meni qilmadi. Himoya qilmadi. Demak, dadangizni ham himoya qilmaganman degan fikr o'tganmi sizdan? Adamlar meni himoya qilmaganlar degan fikrmi? Hmm. Ota uchun men o'z islomiy tomonlama o'ylab ko'rganman-da, ko'p kitob o'qiyman. O'sha bug'doyzor bo'ladi. U bug'doyzordan ota singlisi uchun kesib, qizi uchun kesib o'ta olmaydi, lekin aka singli uchun kesib o'ta oladi-da u bug'doyzorda. Men akamdan xafa bo'lganman, chunki shu paytda qattiq stressga tushib qolganman, psixologlarga ham bordim-da. Boshimga ancha lechiniyalar oldim. Sen meni akam bo'lib nima qilding, meni burchiga olib erkakchasiga gaplashmading, nima haqqi bor meni urushga deb akamga aytdim, erimga aytdim de ular meni eshitib ham o'tirmadi. Sen o'zing o'zgargansan, o'zing fe'ling o'zgargan, mana shunaqa o'zim aybdor qilishdi-da. Bozorga chiqib o'zgargansan, lekin men bozorga chiqib o'zgarmaganman. Men o'zimni kimligimni ko'rsatib qo'ymoqchi bo'ldim-da o'sha paytda. Keling, umuman erkaklar haqida gaplashamiz. Akangiz emas, turmush o'rtog'ingiz emas, umuman mana hozirgi paytda sizning fikringiz erkaklar haqida. Nima deb o'ylaysiz? Erkaklar hozir qanday umumiy? Qanday erkaklar? Umumiy erkaklar. Ularga ozgina ta'rif beringchi. Hamma erkak har xil. Sizningcha ko'proq qanday? Ayollarni ko'rganda o'zidan ketib qoladigan, uydagiga mehr bermaydi, ko'chadagilarga qaraydi, mana shunaqa. Chunki mana hozir men 4 ta bolam bor-da. Chunki meni erim aytyapti, men 2 ta bolalikni olib kelaman. Sen 4 ta boling bilan adingni uyda yuraverasan, mana shunaqa dedi menga erim. Adamlarni uylarida edim shu paytda 2 oy o'tirdim-da. Qo'rqib chiqib ketdim. Erimni ukasi meni o'ldiraman, seni so'yib tashlayman deb mana shunaqa qilgandan keyin shu yerdan qo'rqib chiqib ketdim. 300 kishi ham bor edi mahalla xotin-qizlar raisini oldida meni bo'g'ib, qaynonam ushalarni oldida urib, xolidiyningdagi narsalarimni hammasini otib, xolidiyningimni berasan, meni pulimga kelgan mana shunaqalar qildi-da. Yozdi shu paytda xolidiyningsiz Odam o'zi turgan joyida qanaqa terlab yonib ketdi. Achib qoladi-ku deb o'sha hali dinlik talash bo'ldi-da, qaynona kelin o'rtasida. Gaplarim ham etdan-betdan bo'lib ketyapti. Yo'q, shunchaki sizning vaziyatingiz ozgina chigalroq, shuning uchun ham men ham hatto o'ylab qolyapman. Keling, sizga bermoqchi bo'lgan tavsiyamni umumiylashtiraman. Hozirgi vaziyatingiz chigal, yaxshigina chigal va bu vaziyatda birinchi o'rinda sog'lom muhitga o'tish. Umuman olganda din ulamolar bilan gaplashish va ochiqchasiga suhbat qilish va ular ko'rsatmalariga rioya qilish. Ikkinchi o'rinda bu siz o'zingizni va farzandlaringizni sog'lom muhitga olib chiqish. Har qanaqa nosog'lom muhit inson psixikasiga ta'sir qiladi.
umuman hayotdan sovish, bu nafaqat sizda, ertaga bu sizni farzandlaringizda ko'rinishi boshlaydi. Farzandlaringiz ham xuddi sizga o'xshab, umuman dunyoga nisbatan ishonchsizlikni, insonlarga nisbatan ishonchsizlikni, ularning ham ko'ziga dunyo qorong'i, hatto murg'ak qalblari o'zini baxtsiz his qilishiga sababchi bo'lib qoladi. Shuning uchun va sizga aytaman, sog'lom muhitga albatta hozirchaga olib chiqib turishingiz kerak. Endi sog'lom muhitga inson chiqib olgandan keyin mana bundaqangi tashvishlardan ozgina uzoqlashgandan keyin, ya'ni mana siz o'sha uyda yashaysiz, o'sha muammolanchidasiz-da baribir. Hali ertadan bunday gap, hali betdan bunday gap, ya'ni siz nafratdasiz, ular sizda nafratda, ikkita nafrat chiqayotgan insonlardan bir chiroyli narsa chiqishi mumkinmi? Yo'q, chiqmaydi. İkkita nafratlanayotgan inson hech qachon chiroyli, to'g'ri munosabatga kelib olishi qiyin. Demek ki siz sağlam muhitga chiqqaningizdan keyin azgina mana shu muhitlar insonlardan uzoqroq bo'lasiz, to'g'rimi? Ana endi sizda mana shunda siz yangi o'zingizni isloh qilish yo'liga qadam qo'yishingizga to'g'ri keladi. Bu qanday yo'l? Umuman olganda sizdagi muammolar bu sizning ichki dunyoingizning natijasi. Natijasi. Har bir insonning muammo hayotida bormi? Demek biling, ana o'sha muammoning ildizi uning ichki dunyosida. Men sizda ko'ryapman, erkaklarga nisbatan ishonchsizlik. Ishonchsizlik bor. Va mana shunda erkaklarga nisbatan juda ham ko'p e'tirozlar bor. Demekki, agar sizda erkaklarga nisbatan e'tiroz, ishonchsizlik bormi? Bu turmush o'rtog'ingizdan boshlanmagan. Bu undan oldinroq sizni bolalik davringizdan erkak ota aka mana shunday erkaklarga borib taqaladi. Demakki bu ishonchsizlikning ildizi sizni bolaligingizga borib taqaladi. Siz mana shunday sog'lom muhitda o'zingizni ichki dunyoingizni tartibga keltirishingiz, umuman bolalik travmalari bilan ishlashingizga to'g'ri keladi. Ya'ni agar inson erkaklar bilan ichki dunyosidagi munosabatini qarang, tashqi dunyosidagi demayapman, ichki dunyosidagi. Ya'ni biz ayollar xohlasak, xohlamasak, ichki dunyoyimizda erkaklarga nisbatan qandaydir fikr, yashirin fikrlarimiz bor. Tilimizda yaxshi gapirishimiz mumkin. Tilimizda qandaydir xafa bo'ladi yoki ayol bunday gapirish kerak deb qandaydir qoliplarga solib o'zimizni gapirishimiz, muomala qilishimiz mumkin. Lekin ichki dunyomizda ular haqidagi o'zimizning fikrimiz bor. Baribir ular ishonchsiz. To'g'rimi? Shunaqa deb. Ana. Baribir ularga suyanib bo'lmaydi. Shunaqa. To'g'rimi? Ular baribir o'zini o'ylashadi. Konechno, birinchi o'rinda o'zini o'ylaydi. Ana. Mana shunday fikrlar bor ekan, bizga ayniqsa yaqin erkaklar, bu turmush o'rtoq, umuman bizga yaqin insonlar, erkak zoti bizga mana shu fikrimizga mos munosabat qilaveradi. Toki bizda mana shunday fikr bor ekan, biz buni javobini xuddi shunday tarzda ularning munosabati orqali olaveramiz. Shuning uchun sizning sog'lom muhitdagi birinchi qiladigan ishingiz bu o'z ustingizda ishlashingiz. Erkaklarga bo'lgan munosabatingizni ko'rib chiqishingiz va buni bora-bora kovlab borsak, aytganimdek, otaga, mana shu sizning oilangizdagi akangizga borib taqaladi. Ularga nisbatan e'tirozlaringizni bir ko'rib tahlil qilib chiqish. Ular nimasidan norozi bo'ldingiz? Nimalarda siz ularga ishona olmaslik kerak degan xulosaga kelib qoldingiz? Qachon bunday xulosaga keldingiz? Bunday xulosaga kelishingizga nima turtki berdi? Eslab ko'rasizmi? Ha, gap so'zlar. Xotinlarmaydi gapidan bo'ldi hammasi o'z. Bolaligingizdagi sizni birinchi mani himoya qila olmadi yoki ishonish qiyin degan xulosaga kelishingizga qandaydir vaziyat sabab bo'lgan. Bolaligimda umuman bo'lmagan unaqa narsa.
o'ylab ko'ring. Lekin bolaligimda ham mana shunaqa birinchi o'rinda shu erkaklarga ko'chadagi hayot ekan deydigan o'ylovlar bo'lganda. Mana hozir, hozirgi vaziyatda o'zingizni qanday his qilyapsiz? Hozir ham xuddi shunaqa. Qanday? Kimdek? O'sha erkaklar uchun ko'cha birinchi o'rinda. O'zingizni qanday his qilyapsiz? O'zingizni? O'zimni. Yolg'iz, keraksiz. Mana shunga o'xshagan. Yo'q, umuman unaqa emas. Nima his qilyapsiz? O'zimni rasa yaxshi ko'raman. Misol uchun keraksiz ham his qilmayapman. Chunki men bolalarim uchun kerakman deb, bolalarimni tarbiyasidan ertaga kelajagidan qattiq xavotirdaman deb. Bunaqa jam. Mana hozir siz sizda jahl, agressiya, ichki nafrat bora? Juda kuchli. Xo'p, mana shu nafratlar kelib chiqishi uchun inson o'zini qandaydir avval his qiladi, yomon his qiladi. Yomon his qilgandan keyingina insonda jahl chiqishi boshlaydi. O'zimni sherdek his qilyapman. Shu jahlim shunaqa yomon chiqib turibdi-da. Sherdek, mana shu sher. Sher bo'lishidan oldin o'zini kimdek his qildi? Odamlar mana shunaqa o'zgartirar ekan odamni, to'g'risi. Mana shu odamlar sizni o'zgartirayotgan paytingizda, sizga mana shu tashqaridagi nohaqliklar kelayotgan paytda siz o'zingizni kimdek his qildingiz? O'ylab ko'ring. Ichingizga qarang, diqqatingizni o'zingizga qarating. Savolimga e'tiborli bo'ling. Men sizga aytayapman. O'zingizni kimdek his qildingiz? Mana qiyin bo'ldi sizga, to'g'rimi? Inson qiynalganda o'zini qanday his qiladi? Qiynalganda shu ahmoqqa o'xshab, ha deb ketirdim-da, shunaqa bo'lib ketdi, his qildim-da o'zimni. Demak, o'zingizni ahmoqdek his qildingiz. Mana shu his hozir ham bormi? Ahmoq bo'ldim. O'zimdan ko'p mana qidiraman. Gaplarimdan. Endi qarang. Mana shu xuddiki ahmoq qilishdi mana. Men ahmoqdek bo'ldim degan hissiyot. Qizligingizda ham bo'lganmi? Juda ko'p bo'lgan. Juda ko'p bo'lgan. Qanday vaziyatlarda? Qanday vaziyatlarda? Misol uchun o'rtoqlarim ichida, qarindoshlar orasida, hamma yerda. Nima uchun o'zingizni ahmoqdek his qilgansiz? Nima uchunligi esimda yo'q endi o'sha paytdagi operatsiya bo'lganmanda. Ketma-ket xotiram ozgina yo'qolgan. Ko'p shunaqa hislar o'tgan, eslayman lekin. Hozirgacha eslayman. Tushunarli. Nima uchun men buni qarang, sekin-sekin kovlab-kovlab olib borsak, baribir shu narsa bolalikka taqalib qoladi. Ko'ryapsizmi? Nima uchun? Chunki bizdagi umuman katta bo'lganimizdan keyin, balog'at yoshiga yetganimizdan keyingi hissiyotlar bu uje natijalar hisoblanadi-da. Bu kechilgan hissiyotlar, umuman muammolardagi qiyinchiliklar bular uje qaytib kelgan, ikkinchi marotaba qaytib kelgan, balki uchinchi, to'rtinchi marotaba qaytib kelgan vaziyatlar hisoblanadi. Demakki, bu agar qaytarilgan bo'lsa, uni birinchisi qachondir bo'lgan. Bu qachondir bolalikka borib taqaladi. Agar inson keling sizga mana bunday tushuntirishga harakat qilaman. Agar inson o'ziga ikki baho qo'ysa, tashqaridagilar necha baho qo'yishadi? Men o'zimga ikki baho qo'ysam? Nima? Inson tashqaridagilar mengami? Uch baho qo'yishsa kerak. Nega? Nimaga qarab uch baho qo'yadi? O'zimni gap so'zlarimdan o'zim qoniqmayman. Mana shunaqa. Endi xarakterimdan ham. O'zingizni gapingizdan o'zingiz qoniqmasangiz, unda boshqalardan nimani kutyapsiz? To'g'rilashga ko'p harakat qilaman, lekin mana shu qoniqmaslik hissi sizning turmush o'rtog'ingizda, umuman o'sha oiladagilarda ham bo'ldimi? Demak, bu kimdan? O'zimdan. O'zingizdan. Eng birinchi o'rinda o'zingizdan qoniqmayapman degan narsa boshqalarga ham mana shu qoniqmaslik hissini keltirib chiqaradi. Tasavvur qiling. Ichimda gapimni chiqarib bera olmayman, xuddi shunaqa qilib. Tashqaridagi odamlar o'sha ichimdagi gaplarimni boshqacha qabul qilib qo'yadi. Xuddi shunaqa anu bir kelib qoladi. Bo'lmasa shundoq chiqib ketadi, bo'ldi. U oddiy gapdek, ha, ahmoqona gapdek, mana shunaqa tushunadi tashqaridagilar.
Demek sağlam muhitdagi ikinci qiladigan ishingiz bu aynan o'zingizdagi aybdorlik hissi bilan ishlash. O'zingizni kim deb o'ylashingiz, o'zingizni qanday his qilishingiz, umuman o'zingizdan qoniqmaslik hissini butunlay o'zingizni isloq qilgan holda, o'zingizni rivojlantirgan holda o'zingizdan qoniqish hissiga aylantirishingizga to'g'ri keladi. Nima uchun? Sababi inson o'zidan qoniqmas ekan, uning atrofidagi insonlar ham qoniqmaydi. Çünkü o'ziga o'zi iki baho qo'ygan inson tashqaridan qana qilib 5 baho kuchi mumkin. Çünkü bizni ikimiz doim hammaga ko'rinib turadi. O'zimizga qo'ygan bahoyimiz hammaga ko'rinadi. Va boshqa insonlar, yaqin insonlarimiz bizni o'zimizga qo'ygan bahoyimizga qarab turib, ular ham bizga munosabat bildiradi. Ana o'sha bahoni berishadi. Endi o'ylab ko'ringchi, o'zidan qoniqmagan ayolning atrofi qanday qoniqsin? Qanday qoniqsin? Agar siz mana shu narsa bilan ham ishlab, o'zingizni ishlab, bilimingizni orttirib, o'zingizni isloq qilib, davom etishda rivojlanish davom etmas ekansiz, siz bu hayotdan, mana shu oiladan uzilganingizdan keyin ham deylik, keyingi hayotingizda, kelajagingizda baribir mana shu munosabat davom etaveradi. Toki ichki dunyoingizdagi qoniqmaslik hissini olib tashlamas ekansiz, rivojlanib, bilimlarga ega bo'lmas ekansiz, o'zingizga to'liq ishonmas ekansiz, erkaklar bilan ichki munosabatlaringizni to'g'irlab olmas ekansiz, dunyoga bo'lgan nazaringizni o'zgartirmas ekansiz, mana shunday chigal vaziyatlar endi boshqa insonlar, boshqa bir oila misolida davom etaveradi. Chunki siz hali yoshsiz, hali yashashda davom etasiz. Demakki, sizda yana boshqa munosabatlar bo'lishi mumkin. Bu farzandlaringiz bilan bo'lishi mumkin. Umuman tashqi insonni yashirgan baribir kimlandir aloqada munosabatda bo'ladi. Yolg'iz hech kimsiz bo'lib yasha olmaydi. Demakki, baribir sizning kelajagingiz bor bu yerda hali. Endi kelajagingizda sog'lom munosabatlar qurishingiz uchun ham mana bu ichki dunyoni to'g'irlashga to'g'ri keladimi? To'g'ri. Ko'ryapsizmi? Aslida chim mumkin edi. Mana shu to'g'irlanish kerak bo'lgan signallar sizga ancha oldin berib bo'lingan edi. Bo'lgan. To'g'rimi? Bo'ldi, lekin mayli shu kungacha yetib kelishingiz kerak edi. Demak, qaysidir mana shu vaziyatlaringizdan o'zingiz uchun xulosa olishingiz kerak edi. Bizni hayotimizdagi hech narsa bejizga bo'lmaydi. Har bir vaziyatda ulkan hikmat bor. Oddiy hikmat emas, ulkan hikmat bor. Demakki, siz bilan sodir bo'lgan umuman hayotiy yo'llaringizdan siz o'zingiz uchun xulosalarni chiqarishingiz, sog'lom xulosalarni. Men aytmoqchi emasman, bu aybdor edi, bu aybdor. Yo'q, bu xulosalar emas. Bu yana aybdorlikka kirish, aybdorni topish. Sizni hayotingiz uchun, sizni vaziyatlaringiz uchun yolg'iz o'zingiz javobgarsiz. Inson o'zi dunyoga keladi, o'zi ketadi, to'g'rimi? To'g'ri. Demakki, bizni hayotimizdagi har qanaqa vaziyatniga baribir o'zimiz javob beramiz. Va har qanaqa vaziyatni yaratilishida ham o'zimiz ishtirok etamiz. Sizni bo'lgan, bosib o'tgan yo'llaringizdagi sizni hissingiz, bu sizning ichki dunyoingizdagi gumonlar, noto'g'ri tushunchalar, ishonchsizliklar, o'ziga nisbatan baho pastlik, o'ziga nisbatan qoniqmaslik hissi bor edi. Siz mana shu hissiyotlar, mana shu o'y fikrlar, xayollar bilan shu vaqtgacha yetib keldingiz. Lekin vaqtni orqaga qaytarib bo'lmaydi. Lekin oldindagisini, kelajakdagi bo'lish mumkin bo'lganlarni oldini olish mumkin. Bu albatta yana o'zingizga bog'liq. Rahmat sizga. Rahmat. Manfaatli bo'ldi, umuman ko'rsatib deb o'ylayman. O'zingiz uchun kerakli anglashda, kerakli yo'nalishlarni olib olgan bo'lsangiz, bundan xursandman. Kerakli yo'nalishni oldim. O'ylayman, harakat qilaman.
O'zim ustimga ko'proq ishlash kerak. Albatta harakat qiling va men sizga ishonaman. Umuman olganda o'ziga ishonch bu eng muhimi. O'zingizga ishoning. Rahmat sizga. Qalbingga quloq sol. Sen to'g'ri deb bilgan yo'l to'g'rimi? Faqat sen shunday deb o'ylaysan. Aslida-chi? Baxt uchun bir qadam qoldi. Bu qadamni birga qo'yamiz.